Assalomu alaykum do'stlar. Ko'pchilik bizdan Fransiyadagi voqealarga munosabatimizni so'radi. Biz bugun ushbu mavzuga oid bir maktubni sizga taqdim etishni lozim deb bildik. Vaqtni o'tkazmasdan maktubga o'tamiz. Fransuz ayoli Sophie Petroni'ning Fransiya prezidenti Emmanuel Macron'ga yozgan maktubi. Malida garovga olingan payt Sophie Petroni'nin haqida ma'lumot berilyapti. Malida garovga olingan payt azbaroy musulmonlarning axloqidan mutassir bo'lgani tufayli islom dinini qabul qilgan va o'z ismini Maryam deb o'zgartirgan fransuz ayoli Sophie Petroni'nin Fransiya prezidenti Emmanuel Macron'ga maktub yozdi va u o'zining ushbu maktubi orqali prezidentga bamisol axloqiy saboq berdi. İslomga dushmanlik qilgan va odob-axloq chegaralarini buzib o'tgan Macronga imon bilan sharaflangan ushbu aziza ayol tomonidan yozilgan maktub quyidagicha. Ozgina mana shu yerda tushuntirish berib o'tishni istagan bo'lardim. Bu ayol, ya'ni Sophie Macronin Malida tutqunda qoladi, hibsda qoladi. Chunki uni maliliklar xufiya olarak qo'lga olishadi. Fransiya uni juda katta pul miqdorida 4 yildan keyin vataniga qaytarishga muvaffaq bo'ladi. O'sha ayolni Macronga yozgan maktubi. Janob Macron deb boshlanadi xat. Haq yo'lini tutganlarga salomlar bo'lsin. Men Sophie Petroninman, oq tanli fransuz. Men katolikka mansub bir ayol sifatida 75 yil davomida nasroni bo'lib yashadim. So'nggi 4 yilni esa musulmonlar orasida asirlikda kechirdim. Bilishimcha, islom dinini qabul qilganim sizni taajjub va hayratga solibdi. Shok holatiga tushiribdi. Janob Macron. Ha, men Afrikaning qashshoq mamlakati Malida musulmonlarning qo'lida garov dedim, lekin ular menga nisbatan hech qachon yomon va qo'pol munosabatda bo'lishmadi. Balki aksincha, yuksak hurmat bilan g'amxo'rlik qilishdi. Garchi qo'llarida yetarli imkonlari bo'lmasa-da, yeyish ichish masalasida mening ko'nglimga qarashdi. Nimani yoqtirishimni-yu, nimani xushlamasligimni so'rashdi va ular bilan ta'minlashga harakat qilishdi. Shaxsiy hayotim mahramiyatimga yuksak darajada hurmat ko'rsatishdi va bu masalaga aslo daxl qilishgani yo'q. Shuni bilishingizni istaymanki, ular hech biri xoh og'zaki bo'lsin, xoh jismoniy bo'lsin, meni hech qanday qiynoqqa solishmadi. Qolaversa, dinimga oid bo'lgan hech bir muqaddas tushunchani na Hazrati Iso Masihni na Bibi Maryamni haqorat qilishmadi. Ya'ni ular muqaddas islom dinining payg'ambari Muhammadga qilgan muomalangiz kabi ish tutishmadi. Ular meni aslo islom diniga majburlashmadi, ammo men ularning axloqi, sodda turmush tarzi, halollik va rahim shafqati tufayli islom qanday din ekanligiga yaqindan shohid bo'ldim. Ular garchi su tanqis bo'lsa da o'zlarini pok tutishga, kunda 5 mahal xudolarining huzurida turishga, garchi to'yib ovqatlanishmasa da Ramazon oyida roza tutishga, dinlari buyurganiga itoat qilishga, ochlik va qashshoqlik iskanjasida kechayotgan qiyinchiliklarga qaramay ruhlarini sarbaland tutib axloqiy bir shaklda yashashga harakat qilishadi. Janob Macron. Malida yashovchi musulmonlar juda kambag'al, boz ustiga ular yashaydigan mamlakat ham qashoq mamlakat. To'g'ri, ularning Eiffel kabi minoralari, Louvre kabi muzeylari, Versal va Yelisey kabi saroylari yo'q. Hatto Fransiyaning o'sha mashhur parfyumlari u yoqda tursin, hatto ularning hidini ham bilishmaydi, ammo shunga qaramay ular pokiza vujud, yumshoq qalb va yorqin ruh sohibidirlar. To'g'ri, ehtimol ularning hashamatli restoranlari, lyuks mashinalari, osmonopar binolari va yoki
o'zlarini namoyish qilishga arzugulik raqs maydonchalari bo'lmasligi mumkin, va lekin ularning orzulari bulutlardan ham yuksakroq, iymonlari tog'lardan da sobitroqdir. Qalblari esa kamolotga erishish uchun kenglikdan da keng mavolarda parvoz qiladi. Janob Makron, siz hech yo'q bir marta bo'lsa-da Qur'on tilovatini tinglaganmisiz? Holbuki ular barcha ibodatlarida kecha-yu kunduz va hatto kundalik tashvishlarini bir chetga surib qo'yib Qur'on tilovat qilishadi. Qur'onni eshitganingizda edi, ehtimol uning naqadar go'zal ekanligini anglab yetgan bo'lardingiz. Uning dilga qanday ta'sir qilishini, garchi ma'nosini tushunmasangizda, vujudingiz qanday titrashini, ruhingiz bu ohanglar bilan qanday qovushib ketishini va inson qalbi qariga qay tariqa chuqur kirib borishini his qilgan bo'lardingiz. Shunda siz bu kalomning odamzodga tegishli emasligini va uning falakdan bizga hadya sifatida taqdim etilganini idrok etgan bo'lardingiz. Keyin esa qiziqib uning ma'nosini bilishga tirishardingiz. Oxir-oqibat esa u kabi maftunkor bir kalom yo'qligiga amin bo'lardingiz. Janob Makron, siz bugunga qadar aqalli biror marta bo'lsin peshonangizni yerga qo'yib rahim shafqat sohibi Allohga sajda qilganmisiz? Muammolar, yechib bo'lmas masalalarning hal bo'lishini unga havola etib, umidlaringizni u bilan o'rtoqlashganmisiz? Bu kumayli, u bizga bergan ne'matlar uchun hatto bir marta bo'lsin unga minnatdorchilik izhor qilganmisiz? Hech yo'q biror marta o'zingizni Allohga, Allohni esa o'zingizga yaqin his qilganmisiz? O'zingizni u bilan, uning esa o'zingiz bilan birga ekanligini sezganmisiz? G'oyat sodda va qashshoqlikda kun kechirayotgan musulmonlar men aytgan shu narsalarni yashamoqda. Endi esa ularning naqadar boy ekaniyu faqir holiga bir boqing. Janob Makron, ularning ayollari xuddi ko'mir kabi qora, ammo qalblari sutdan ko'ra oppoqroq. Garchi ular o'lguday sodda bo'lsa-da, anvoyi ko'ylaklar kiyishmasa-da, turmush o'rtoqlari ularni juda mehribon va go'zal deb biladi. Ular hech qachon begona erkaklar bilan qolishmaydi. Erlari yo'q paytda esa begona erkakni uylariga kiritishmaydi. Ular o'zining bu ma'sumligini g'ibat va gunoh bilan, qildan qiyiq axtarish bilan bulg'ashmaydi. Ular ichishmaydi, qimor o'ynashmaydi, zino qilishmaydi, homoseksualizm nima ekanini bilishmaydi va itlarni deb erlaridan voz kechishmaydi. Janob Makron, bu mintaqaning musulmonlari barcha ilohiy payg'ambarlarni, Iso Masihni va Bibi Maryamni bizdan ko'ra ko'proq hurmat qilishadi. Men ham Bibi Maryamga bo'lgan sevgi muhabbatim tufayli o'z ismimni Maryam deb o'zgartirdim. Ular hatto Bibi Maryamni Islom payg'ambarining qizi Fatimadan va ayoli Xadichadan ayrı holda ko'rishmaydi. Janob Makron, agar ular Iso Masihni qanaqasiga bizdan ko'ra ko'proq hurmat qilishi va e'zozlashi haqida so'raydigan bo'lsangiz, men sizga shuni javob berishni xohlardim. Ha, ular Hazrati Isoni bizdanda ko'proq yaxshi ko'rishadi. Biz Masih nomi bilan ko'plab begunoh faqirlarning qonini to'kdik, holbuki u o'zini bularning barchasidan himoya qilgandi. Keyin biz ularni qulimizga aylantirdik. Barcha yerosti va yerusti boyliklarini talon-taroj qildik. Bugunlarini va kelajaklarini mahv etdik. Holbuki Iso Masih odamlarni bundan qaytargandi. G'ayri-insoniy munosabatlarimiz, shafqatsiz ta'limimiz orqali biz ularga qarshi kurashdik va musulmon davlatlarining boyliklarini qo'lga kiritdik. Ularning rivojlanishi uchun ko'plab loyihalarimiz mavjud bo'lgani holda, biz ularni bosim iskanjasida qulday ishlatishda davom etdik. Ular orasida nizo keltirib chiqarib, ularga vahshat qurollarini sotdik. Keyin esa ularga terrorchi deb tamg'a bosdik. Holbuki asl terrorchi bizlar edik, ular emas.
ular garovdagilarga nisbatan biz singari emas, balki muqaddas bitiklarda yozilgani singari, cherkovlarda o'rgatilgani singari va bugun yer yuzida Iso Masihning hatto urvoq ham qolmagan axloqi bilan munosabat qilishni afzal ko'rishdi. Janob Makron, va nihoyat men islom dinini qabul qilganimni aziz Mali tuproqlarida e'lon qilishni istamadim. Chunki siz ular menga islomni zo'rlik bilan qabul ettirganliklarini iddao qilgan bo'lardingiz. Shuning uchun ozodlikka qovushadigan kunimni kutdim. O'z mamlakatim Fransiyaga, yashagan qit'am Yevropaga xristian dinini tark etganimni, musulmon bo'lganimni hayqirib aytadigan kun kelishini kutdim. Janob Makron, mana siz kechayu kunduz tish qayraganingiz, shafqatsizlarcha fitna va xila nayranglar qilganingiz, minglab bahonalar bilan u yashagan yerlarga xalqaro tashkilot va razvedka bo'linmalari bilan hujum qilganingiz, Firotdan Nilgacha bo'lgan yerlarini vayron qilib qo'lga kiritishga uringaningiz va nihoyat terrorizmning homiysi deb iddao qilganingiz, o'sha islom dinini men qabul qildim. Ammo men sizga shuni aytmoqchimanki, islom mening yuragimda, hatto xayolimga ham keltira olmaydigan darajadagi sokinlik va rahim shafqatni paydo qildi. Ongimni esa barcha yomon fikrlardan tozaladi va o'z tuyg'ularimni yashashga imkon berdi. Endi bugun shon-shuhrati bilan porlab turgan Fransiyani ko'zlarim ko'rmas bo'ldi. Faqir ammo hokisor, siz qilgan zulmlar tufayli har bir qarich yeri uchun ming bir azobga mubtalo bo'lgan Mali menga juda qadrli. Shu bois garchi kambag'al bo'lsa-da, o'sha barokatli tuproqlarga yana qaytishga qaror qildim. Ammo men o'z vatanim bo'lmiş Fransiyada yashovchi oilam va do'stlarimga, men kelajagidan xavotir tuygan o'z qit'am Yevropadagi insonlarga muqaddas islom dini haqida hikoya qilib bergachgina bu qarorimni amalga oshiraman. Umid qilamanki, xalqim tez orada najot topadi va men his qilgan o'sha ta'riflab bo'lmas somelik totini tatib ko'radi. Men barcha dinlar va'da qilgan najotkorning bizga hadya etilgan muqaddas so'zlarini ularga yetkazishni istayman. Janob Makron, men sizni ham ushbu ulug'vorlik diniga da'vat qilaman. Bu odam atodan Nuhga, Ibrohimdan Musoga, hatto Iso Masihga va nihoyat insoniyat sarvari Muhammadga sunilgan islom dinidir. Umid qilamanki, zulmatga ko'milgan ushbu dahshatli sayyora uzra islomning marhamat quyoshi porlaydi va har bir qarich yer tinchlikka vatan bo'ladi. Albatta, bu Alloh taolo uchun qiyin narsa emas. Men Allohga ishonaman va qaytishim ham albatta ungadir. Haq yo'lini tutganlarga esonlik bo'lsin. Islom soyasida qaytadan tirilgan Maryam Petronin. Do'stlar, maktubni o'qib eshittirdim. Bu maktub yuzasidan hech bir xulosa qilishga, yana tushuntirish berishga hech bir hojat yo'q deb o'ylayman. Faqat ushbu maktubni o'qirkan xayolimga kelgan boshqa bir narsa bor. Ha, bugun Fransiyada ahvol shunday, bugun musulmonlarga qarshi mana shunaqa bir oyoqlanishga o'xshagan bir narsalar ko'ryapmiz. Bu albatta u o'z yechimini juda go'zal bir shaklda topadi. Bunga hech bir shubha yo'q. Meni o'ylantirgan boshqa bir masala bor va bu masala hammamizni o'ylantirish kerak deb o'ylayman bugun. Ayniqsa hozir bizni eshitib turganlarda. Chunki nega? Buni biz eshitdik-da. Nima o'ylantirish kerak? Agar mana shu Maryam Petronin, ya'ni musulmon bo'lishidan avval, ya'ni Sofi Petronin bo'lgan paytlarida bizni uyimizga kelganda ham xuddi Maliga borganday musulmonlarga hurmati ortarmidi? Bizni yurtlarimizda yurganda ham shunday bo'larmidi? Islomga bo'lgan, musulmonlarga bo'lgan muhabbat paydo bo'larmidi va yoki bizni turmush tarzimizni o'zinikidan unchalik ham farqlamasmidi? Bu savolni
hammamiz o'zimizga berishimiz kerak. Agar Mariam Petrovna meni uyimda 4 yil yashaganda meni oilamga, meni turmush tarzimga xuddi Malidagi qop-qora ayollarni turmush tarziga havasmand bo'lganday, oshiq bo'lganday va u orqali, ular orqali islomni qabul qilganday meni oilamda bo'lganda ham 4 yil qolganda islomni qabul qilarmidi? Menga havas qilarmidi? Meni turmush tarzimga, yashashimga deb savol berishimiz kerak bo'ladi. Az bosh zamon bo'lsin, yo'llaringiz ravon bo'lsin. Yaratganing doim panohida bo'ling. Alloh hech birimizni haqdan, haq yo'ldan adashtirmasin. Assalom.